Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Navbatdagi high-tech uslubidagi darvozamiz. Uni suvga ishlari bo'ldi. Shpagat ishlarini qilib, tartib tozalab, geometriya jarayonini boshlagamiz. Geometriyalarni ham ko'rish mumkin. Shpagatlar yana holatda tortilmoqda. Hech qanday teshiklar qolmaydi. Zang-pang chiqarmaydi. Kreslalangan o'sha avtomobilniki kreslardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Skromiy ideal holatda bo'ladi. Bu joylarni mana shu o'rtadagi katta dugalarni qoraga bo'yab polyurka qo'yamiz. Polyurka jarayonlarini ham qo'yib beramiz. Xudo xolasa ideal chiroyli chiqadi. Bizni kuzatib boring. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqa qilib qo'yasiz. Ishlaringiz sifatli ideal holatda tayyorlab o'rnatib beramiz.